akalar sizlarga zo'r joy topib qo'ydik. Lokatsiyasi ham zo'r, o'ta zo'r. Xullas, manzilimiz Begat svetoforida shuni o'tganda, bag'i oila oshxonasi bor, hamma biladi. Shuni oldidan kirganda 100 metr emas, 80 metr shuni kirganda to'g'rida qora darvoza. Bular 3 xona, общий 11 sotikdan oshiq, dokumenti 8 sotik. Bu yerda svet, suv bor. Xullas, hamma sharoitlari bor. Bitta oila shunga kirib yashaydigan. Xullas, zo'r. Ichkarilarni bir qator ko'ramiz, yuring ketdik. Mana ko'rib turibsizlar akalar, bu tomonda ham ko'cha bor. Bu tomonda ham ko'cha bor. Mana ko'rib turibsizlar, lokatsiyasi zo'r. Darvozalar qo'yib qo'ygan ekan. Bemalol bitta mashina olib kirib, bu yerda xudo xolasa turaveradi ichkarida. Keyin uzun qilib mana 16 metrlik teraskaga qo'shatib qo'ygan ekan, xudo xolasa. Ko'raverasizlar. Bu mehmonxonamiz. Chiroyli remontlar, normal qilib, konditsionerlar qo'yib qo'yilgan ekan. Qolgan odam shuni kirib yashayveradi, tayyor. Va bu tomonda detskiy xona uchun joy ekan, mana pechkalar o'rnlardan chiqarib qo'ygan ekan, televizorlarni qo'yib. Va bu tomonimizda yana bu yotoqxona, kattalar uchun yotoqxona qo'ygan ekan, bu ham xonalari normal xona, kichkina qilishmagan. Eng qizig'i, spalniy xona qilib kattalarda eshik ochib olsalar ham bu tomonda mana sanitariya. Tayyor, issiq suv, sovuq suv, xullas hamma yo'q bor. Mana ko'rib turibsizlar, oshxona, suv, issiq suv, sovuq suvda muammo yo'q endi. Bu tomonda yozgi oshxona olib chiqib olsalar ham bo'ladi, xohlasalar mana shu yerda oshxona qilib olsalar ham bo'ladi. Orqa tomonni bir qatlam yuring ko'rsataman. Orqa tomonda uzun qilib chiroq narsib qo'ygan ekan, yozgi oshxonani bu yerga olib chiqsalar ham bo'ladi. Alohida nasoslarni, filtrli nasoslarni qo'yib qo'ygan ekan. Nasoslar hamma yo'q qoladi bu yerda. Shunga kirasizlar, yashaysizlar. Gilos bor. Bu yerda yerlari daromadli, xullas yeri, nima deydi, yaxshi yerlarda. 15 millionga yaqin gilos sotishgan ekan bu yerda. Orqa tomonda ko'cha bor ekan. Eng qiziq tomoni, ikkita farzandi borlar olib turib, bo'lib bu yerga chiroq proyekt qilib turib, uy solsa ham, ikkita xo'jalik yashasa ham bo'ladigan holatda. U kishi 10 sotikdan oshiq, 11 sotikka yaqin, dokumenti 8 sotik. Ushbu joyda narxini 50 ming so'rayapti egalari. Telefon qilaverasizlar, talashib tortishib tushib beradi, xudo xolasa. Xullas, zo'r joyda. Qo'y ham bezovta bo'lyapti vaqtda eshitdi, xudo xolasa. Kimga qiziq bo'lsa telefon qilaverasizlar, sog' bo'linglar, like-ni bosib esdan chiqmasin, do'stlarimizga dang ulashib qo'yamiz. Sog' bo'ling.